Aytaveraymi? Aytavering. Kulmaysizmi? Yo'q. Rosa 70. Siz hozir 40 yoshdasiz, ishoning. Yo'q, biring. Ko'chada Yoshingiz- qizlarga chiqmasin. Agar haqiqatdan shu давления si bo'lsa, yuragi siqilayotgan bo'lsa, bunaqa nimaga gap ko'tarolmaydigan bo'lsa aytyapti. O'sha choydan ichinglar. Siz 40 yoshdasiz, a? Yo'q. Bor bo'ling. Tur, tur, tur. Ya, menga aytyapti, ko'chada chiqma qizlar, ayollar. Assalomu alaykum, ota yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Omonmisiz? Rahmat. Yaxshi kelib oldingizmi? Bardamisiz? Qayerdan keldingiz? Men Rishtondan keldim. Rishtondan keldingiz. Nima kasallik bo'yicha kelgan edingiz bu yoqqa? Ha? Ikkinchisimi, birinchisimi bu? Bu ikkinchisi. Ikkinchi marotaba kelyapsiz. Avval nima kasallik bo'yicha kelgan edingiz? Давлением ko'tarilib tushmasdi. Ha. Yaxshi bo'lib qoldi. Keyin ishtahim bo'g'ilib qolsa, bir to'rtta ovqat yemayman qoladi. Ha. Ishtahim yaxshi bo'ldi. Давлением chiqmay qo'ydi. Keyin asab buzilmay qoldi. Menga shu nimasi yoqdi. Necha yoshdasiz hozir? Aytaveraymi? Aytavering. Kulmaysizmi? Yo'q. Rosa 70. Voy mashalloh, ko'z tegmasin. Siz hozir 40 yoshdasiz, ishoning. Yo'q, biring. Doktor Ali shifobaxsh mahsulotlarni iste'mol qilib, Ko'chada yoshingiz qizlarga chiqmasin. ko'z tegmasin. Ya o'sha choy bilan siroplarni yaqqan uchun odamlar ham aytyapti. Yosharib ketyapti deyapti. Mana betlarimda tirishlar bor edi, yo'qoldi. Asabim buzilmay qoldi, давление ko'tarilmay qoldi. Kasal bo'lmasangiz shunaqa bo'lar ekanda. Kasal bo'lsangiz yuzi yoqmaydi ekan. Buni yaqinlarga ham tavsiya qilyapsizmi endi? Ha? Yaqinlarga ham tavsiya qilyapsizmi? Yaqinlarga tavsiya qilyapman. Endi uni yurak ko'targan odam kelib aytadi-da. Men hozir bolalarimni insulida Dilmurod so'rasam, bir kunda 3 mahal ekspert ichib tursin. Ovqatdan oldin. Biz yaxshi bo'lib ketadi. Endi bolalarga ham olib borib damlab berib turaman. Mana ota, avvaliga sizda bu choylarimizga, doktor Ali shifobaxsh choylarimizga, mahsulotlarimizga ishonch bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo'q, bunga ishonch bo'lgani avval bunaqa kasal emas edimda. Tezroq edim. Keyin bu hozir sherigim bilan maslahat qilganda, aka bir olib kelib ichib ko'ring dedi, ma'qul keladi keyin boraveradi. O'sha bir marta keldim, Dilmurod bilan gaplashdik, ancha suhbatlashdik. Choy yoqib qoldi. O'sha birovni ichmay qo'ydim, asabim buzilmay qoldi. Yaxshi bo'lib qolganim uchun yana keldim. Kechalari tinch uxlaydigan bo'ldingizmi? Kechasi yosh katta odam uyqusi kam bo'ladi. Kunduzda bir soat uxlab olsam, kechasi uxlolmayman. Ha. Kunduz uxlamasam, nimada radio eshitib yotsam, kechasi yaxshi. Mana Uyqu yaxshi. Mana doktor Ali choylarini iste'mol qilganingizdan keyin Ha. давление ham yaxshi bo'ldi deyapsiz. Yana qaysi kasalligingiz yaxshi bo'ldi? Aytyapman, давление ham yomon edi. Asabim buzilib qolsa, siz bilan yana qirg'inchoq aytganda, mana shu yaqin qolganingizni olishaveradi. Yakdan yetib boring, tutib boring, yaqin qolsa bo'ldi. Aytishaverardi. Hozir aytishmay qo'ydi. Keyin birov mendan barat keladigan bo'lsa, kichkina bo'lsa ham, xo'p aka, xo'p. Bilmabman, tavba qildim deydi. Asab o'ynamay qoldi-da. Yana bilsa yetishmay qolsa ham bo'g'ilmayman. Mana siz yoshingizda yettaga bo'ladi. Ota, mana siz yoshingizdagi insonlarga bemalol tavsiya qila olasizmi? Hay. Aytaveraman. Foydasi, ziyoni yo'q. So'raganlarga aytyapman. Mana meni ko'ryapsizlar ahvolimda, og'riqda emasman, yaxshiman. Sizlar ham shunday ichib ko'ringlar deyapman. Ha. Xo'p deyishyapti, kelsa e'tiborda o'zlari. Tushunarli. Buni majbur qilib kelamiz. Aytyapman, bolalarim insul bir yerda yotadi. Shu hassa bilan qo'ltiq o'sha hassasi bor, hassa bilan hojatga borib keladi, yotadi. Ular ham iste'mol qilishyaptimi? Yo'q, endi o'shani so'rab oldim. So'rasam, bir qaynatim bering dedi, damlasin dedi. Bir kunda dedi, ovqatdan oldin 2 teladan ko'par. O'zi keyin dedi, talab qiladi dedi. Choydan bering deydigan bo'lib qoladi dedi. Choy beraveradi. Xo'p. Bundan so'rab oldim. Ertadan boshlab kelinga aytaman, unga alohida choynakka damlab Plita qo'yib qo'ysa, issiqqina turadi. Ya semizga damlab qo'ysa. Ota, mana Doktor Ali choyini ichsammikan, ichmasammikan deb ikkilanib turganlar bo'ladi-yu, shubha qilayotganlar. Ha. O'shalarga nima deya olasiz? Iching deyman. Agar haqiqatdan shu давление si bo'lsa, yuragi siqilayotgan bo'lsa, bunaqa nimaga gap ko'tarolmaydigan bo'lsa, aytyapti. O'sha choydan ichinglar, deyapti. Bir xil mablag'im yo'q deydi, bir xil aytadi, hozir yaxshi bo'lib qoldim deydi, bir xilni qayna-qaynotasi ko'rmaydi, bir xilni eri ko'nmaydi. Bor, shunaqalar bor. Tavsiya qilyapti, aytyapti. Rahmat sizga kattakon. Salomat bo'ling. 100 yoshga to'lganingizda ham siz bilan ko'rishish nasib qildi. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Albatta kelib turamiz, ko'rishamiz. Siz 40 yoshdasiz, a? Yo'q. Bor bo'ling. Ya, menga aytyapti, ko'chalar eshitmay qizlar, ayollar. Ko'z tegmasin, bor bo'ling. Kayfiyatlaringizga, o'zingizga, sog'ligingizga ko'z tegmasin. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat, Kelib turing. Rahmat. Salomat bo'ling.